hayatta cüdeyim ciddi bir olama. Ortalarımızda hatta ki çömülgeni varmazdı. Halkla da işleyip bugün taytımda özümlüğe alakta çakırış yağırdı. O dolal ne yaptan dedi. Aslında uzun da yoldu. Roy Ross'ın ayet edigen bulsam, 2 yıl avval. Assalomu alaykum Iskandar aka. Va alaykum assalom. Video studiyasiga xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Suhbat boshlamasdan avval sezdimki, kayfiyatingiz yaxshi. Ko'z tegmasin, ha. Ko'z tegmasin. Xudo xolisi ushbu suhbatni tomosha qilgan tomoshabinlarni ham kayfiyati ko'tariladi degan umiddamiz. Bilaym, shunday bo'lsin, shunday bo'lsin. Iskandar aka, umid qilaman, bugun hech narsani sir tutmay, muxlislaringizga bor sirlarni oshkor etib, ham ijoddagi, ham shaxsiyatdagi ochiqchasiga suhbat bo'ladi. Qisqasini aytganda, hamma narsaga, hamma savollarimga ro'y-rost javob berasiz degan umiddaman. Bilasizmi, men o'sha YouTube orqali sizlarni mana bu tayyorlayotgan ijodiy ishlaringizni kuzatib boraman. Birinchida san'atkorlar bilan qilgan suhbatingizni, masalan, mana Botir Muhammadxo'jayev bilan qilgan suhbatingiz va boshqa san'atkorlar bilan. Shunda ichimdan bir narsa o'tdiki, qarang, yaxshi niyat qilsang baribir yetar ekansan-da. Shu gapimni ham rost gapiryapman. Paytiga kelib shu ko'rsatuvga yoki shunga o'xshagan ko'rsatuvlarga men ham taklif qilinsam, mana shunday savollarga ro'y-rost javob beraman degan narsani tuydim. Sababi o'sha yerda berilgan savollarga rost berilgan javoblar san'atkorlar tomonidan meni to'lqinlantirdi-da endi, menga ta'sir qildi. Rost gap qay darajada maza. Shuning uchun bugun ham va'da beramanki, men o'zi ahdim bor edi. Oldinlari bunaqa emas edim, lekin yildan yilga o'tgan sari qandaydir o'zim tarbiya topib boryapman. Doim rost gapiraman, rost gapiraman. Chunki shunga oid bo'lgan ko'p masalalar, ko'p hikmatli so'zlarni eshitib, hayotda o'zim ko'rib, isbotini ko'rganimdan keyin baribir rost gapirib obro' olgan, rost gapirib hurmatda e'zozda qolgan narsa yaxshi ekan. Chunki sal bo'lsa ham yolg'on ishlatib 1000 kishiga, 100 ming kishiga chiroyli ko'ringandan rost gapirib bitta zotga chiroyli ko'ringan afzal deb bildim-da. Shuni isbotini ko'p ko'rdim. Shuning uchun bugun ham ro'y-rost hamma savollaringizga javob beraman degan va'da beraman, xullas qilaman sizga, ro'y-rost javob beraman. Lekin shuning uchun savollarda ham hushyor bo'ling. Iskandar aka, bu javobingiz meni xursand qildi. Ammo lekin men bitta narsani sezganmanki, mana 10 yildan oshdi san'atkorlar bilan hamkorlik qilaman. Faoliyatim bevosita san'at bilan bog'liq bo'lgani uchun san'atkorlar rostlikdan anchagina uzoqroq insonlar deb bilaman. O'zlaridan shakl shamoillarni o'zgartirishadi inson sifatida. Shunday. Shunday, shunday. Nazarimda fikrimni tushunib oldingiz? Men tushundim, chunki o'zim ko'rib yurgan toifalar va ko'rib yurgan toifalarimni gapiryapsiz. O'zlaridan yulduz yasasadi. Shunday, shunday. Sun'iylik ko'payib ketadi. Sun'iylik ko'payib ketadi, barakalla. Mana shu narsadan qochish uchun nimaga ko'proq ahamiyat berasiz? Bilasizmi, men o'zim ham qachonlardir sun'iylik qilgandirman. Desam ham sal yolg'onroq bo'lib qoladi. Sun'iyliklarni ham qilganman, men ham. Ha, shu ishlarni qilganman. Lekin hozirga kelib o'zim bilaman qayda nima qilganlarimni. O'sha qilgan ishlarimni eslab o'zimdan o'zim juda uyalaman. Lekin bu ham baribir yaxshilikka xizmat qilyaptiki, meni g'ururimni, meni ahamiyatimni, meni vijdonimni uyg'otdi o'sha narsalar. Hozir uyalaman shu ishlarni qilishga, o'sha gaplarni gapirishga, o'sha qiliqlarni qilishga, kimlargadir chiroyli ko'rinishga. Boshidan o'tkazganman. Hozir uyalaman o'sha qilgan ishlarimni, o'zi menga ibrat. Bundan bir necha yil oldin ancha bo'lib ketdi, haligi Ro'zg'or maktabi degan ko'rsatuvga aka-uka Iskandar va Samandar Hamroqulovlarni taklif qilishdi-da. Shunda bir savol bo'ldi menga. Iskandar aka, mashinangizni nech kunda bir yuvdirasiz? Bir haftada birmi, 2 kunda birmi? Keyin qiziqchi yonaroq yondashib javob berdimki, men mashinamni bir haftada bir ham yuvdirmayman, bir oyda bir ham yuvdirmayman, bir yilda bir ham yuvdirmayman. Nega? Chunki mani mashinam yo'q dedim. Nega mashinangiz yo'q? Mashina olishga ishtiyoqingizmi yo'q? Yo'q, ishtiyoqim emas, mashina olishga pulim yo'q. Pulim bor,
Lekin u mashinaga yetmaydi ro'zg'orimdan o'zimni. Asosiysi menda orzuim bor mashina olishga. Lekin hozir imkoniyatim yo'q. Mashina haydashni lekin bilasiz-a? Yo'q, mashina haydashni ham bilmayman. Rostdan mashina haydash qo'limdan kelmaydi. Uzoq yo'llarda bir betonki yo'llarga chiqarib qo'ysiz, haydab ketishim mumkin-ku. Agar yonimdan mashina kelmasa, boshqa qilmasa, meni qo'rquvga solmasa, lekin shaharning ichida mashina hayda olmayman endi. Kimdir futbol o'ynaradi, kimdir o'yna olmaydi, kimdir toqqa chiqaradi, kimdir chiqa olmaydi. Xuddi shuningsingani, mashina haydash masalasida men ham ojizman. Qo'limdan kelmaydi-da endi singlim. Yuragim qolmadi. Bundan 4 yil oldin avtohalokatga uchrab qolganimdan keyin umuman yana ishtiyoqim qochib ketdi. Mashinadan qo'rquv tushib ketdi. Xullas, qaram shu gapni aytdim. U ko'rsatuv efirga ketdi. Endi men falonchi san'atkor, pistonchi san'atkor desam, u g'ibat bo'lib qoladi. Men g'ibatdan juda qo'rqaman, o'zim yoqtirmayman. Lekin bir nufuzli bir san'atkor aytayapti. Iskandar televizorga chiqib turib, shuncha million tomoshabinning oldida mashinam yo'q. Mashina olishga qodir emasman. Dedinga? Aytdim, ha shunday dedim. Uyalmaysanmi shunday deyishga? Qanday uyalmay aytding? Keyin men insonga bir javob berdim. Aka, shuncha million tomoshabin odam ko'rib turgan bo'lsa, o'shancha odamning ichida mashinam bor deb millionlab odamni oldida shu obro' suniy obro' olish uchun yolg'on gapirgandan, yolg'on gapirib obro' olgandan rost gapirib bitta zot bor. O'sha zotni oldida obro' olganim yaxshi menga. Mendan hayo qildi, mendan uyaldi, rost gapirdi deb. Men nima qilaman odamlar? Undan ko'ra bitta zot bor. O'shandan uyalaylik. Gapchisanda baribir, baribir o'zi uchun haq bo'lib ketdi. Shuning uchun hozirgi kunda ham shunaqa ya bozorlarda ham yuraverar ekansiz a? Ya siz nima qilib yuribsiz, san'atkor? Mashhur odamlar ham keladimi bunaqa joyga? Ha, nega kelmaydi mashhur odamlar? Ha, oddiy inson-ku bozorga nima qilib yuribsiz? Go'sht bozorida yoki kallapacha bozorida nima qilib yuribsiz deyman. Men kalla olgani keldim. Qo'y kallasini yaxshi ko'raman. Umuman kalla solib pishiriydi-ku, men yaxshi ko'raman-da kalla go'shtini. Nima qilay, qo'shnimni jo'natayman? Yo, buni jo'natayman. O'zim borib, o'zim didimdagini oilam bilan, men uchun mo'tabar insonlar bilan yeganimdan keyin o'zimni didimdagini o'zim olishim kerak-ku. Bu yerga tush, uyatmi? Shuningsiga men o'zim sunniyligini yolg'onni yoqtirmay qolganman va shu nima deydi? Shu o'rinda mana shu nimada qattiq turmoqchiman bundan buyog'iga ham. Va o'g'illarimga ham uyalmay aytaman hozir. O'g'illarim ham katta bo'lib gapni tushunadigan bo'lib qoldi-da. Men aytaman, yolg'on gapirmanglar. Nimadir hayotda bo'ladi. Men ham kutilmaganda hech kim ko'chaga xato qilaman deb ko'chaga chiqmaydi. Lekin o'rtog'ining gapiga kirib qizishib ketib nimadir bo'lib qoladi. Umuman voqelik almashib ketib qoladi-da. Siz kutmagan bir narsa bo'lib qoladi. Shunaqa paytda yashirma. O'sha toshni otgan bo'lsang, seni toshing sindirgan bo'lsa, o'sha oynani meniki sindir deb ayt, o'g'lim, men to'layman. Lekin qalbimni sindirma, yolg'on gapirma. Menga yolg'on gapirma. O'sha ish bo'lib bo'lgandan keyin ham o'sha janjalni birinchi sen chiqargan bo'lsang ham bo'lib qoladi bu narsa. Hayotda bo'ladi. Menda ham bo'lgan. Mandan o'tdi deb ayt, o'g'lim. Shu ishdan keyin seni so'kishimni bilsang ham, seni urishimni bilsang ham, bu meni tarbiyam. Men seni to'g'ri bo'lishing uchun so'kaman, uraman. Lekin so'kishimdan yoki qattiq turishimdan qo'rqib menga yolg'on gapirma, bolam. Deb bolalarimga ham shuni qattiq turaman, bolalarimga ham yolg'on gapirmanglar deb. Men bugun ham xudo xolisi yana harakat qilaman yolg'on gapirmaslikka, ro'y-ras javob berishga. Mana shu axtingizda qanchalik tura olishingizni sinab ko'raman hozir. Qalpoq jamoasi bilan 10 yildan ortiq adashmasam ijod qildingiz. Shunday. Lekin oxirgi 2-3 yil ichida ular bilan hamkorligingiz ancha seraklashib qoldi. Yo'q, batamom to'xtadi, seraklashmadi emas, batamom to'xtagan. Biz, ha, bu kişi üstazım. Tohtahan apa. Tohtahan iltimas, tohtaylar. Keselim abi. Ha, biz repetisiya kılıyamızda da bar avazımızı işke salıp avazını pişiriş için maç kılıyamız. Ya, avazını pişirgünce avazını asla. Ertege dada adım yıklaşınca gereği boladı. Ya, ilk gününe yaşaşımda imkan veriler ahır. Acalımdan iki gün oldu öldürmezsen. Nima qilamiz endi ustoz?
Ha, katta ashulalarni aytilayotganda oxirigacha yetkazmasa san'atga hurmatsizlik bo'ladi. Bo'lmasa pastroq ovozda aytib ashulalarni oxiriga yetkazaylik. Ha? Mayli, mayli. Ishqida kuymoqdan qo'rqing, uldirabo' janob. Nari. Munosabatlar avvalgidek emas. Iskandar Hamroqulov va qalpoqchilarning orasidan katta olamushuk o'tib ketdi. Bu bilasizmi bu gap? Men agar ro'y-rostini aytadigan bo'lsam, hech qanday olamushuk o'tgani yo'q. Men qalpoq guruhidan 11 yil ishladim, 11 yil ijod qildik bolalar bilan, akalarimiz bilan, opalarimiz bilan. Eng guruhni yosh a'zosi men edim bu yerda. Va men qalpoq guruhiga 1 yildan, 1 ko'rsatuvdan qo'shilganimdan orzuim bor edi. Masalan, 11 yil ishlagan bo'lsam, 1 yillardan orzuim bor edi va o'sha chiqib ketgan qalpoq guruhdan chiqib ketganimgacha bu orzuim meni tark etmagan va mana shu orzu meni olib chiqib ketdiki, ijodni ilk pallasidanoq menda orzuimda, rejamda bor edi. Paytiga kelib men qalpoq guruhidan chiqaman va yakkaxon qiziqchilikka o'taman. Otam Rustam Hamroqulov qilgan yakkaxon qiziqchilikni davom ettiraman. Lekin ungacha bilasizmi, yakkaxon qiziqchilikda 30 yoshdagi kalla bilan 40 yoshdagi kallani baribir farqi bo'lar ekanda, 1000 kitob o'qiganingiz bilan, bu meni o'zimning shaxsiy fikrim. Tajriba albatta qiziqchiga tajriba bo'lish kerak ekanda, tajriba u qiziqchilik sohasidan emas, tajriba aldanib qolish masalasida, kuyib qolish masalasida, ko'ngil og'rish masalasida, hayotni o'zi ko'p narsada pishirar ekanda odamlarda. İzzat ko'rmaslik, behurmatlik masalasida, masalan, men ham hurmat ko'rmagan joylarim ham ko'p bo'ldi-da, masalan. Meni tan olinmagan joylarim ko'p bo'ldi. Menga omad tilanglar. Omad, omad. Assalomu alaykum, domlar. Abror Ahrorovich, mumkinmi? Keling, icha. Xo'sh. Demak, fizika necha bo'limdan iborat ekan? Fizika aniq fanlarning biri bo'lib, juda to'g'ri. Fizika aniq fanlarning biri bo'lib, 5 bo'limdan iborat. Birinchisi mexanika, ikkinchisi molekulyar fizika, uchinchisi elektrodinamika, to'rtinchisi optika, beshinchisi atom va yadro fizikasi. Masalan, o'sha qalpoqda 11 yil ishlab yurgan paytimda ham meni o'zimni ko'p yakkaxon chiqishlarimni zaps qilishga taklif qilishardi-da. Efirga ketadigan paytda men yo'qda, montajda olib tashlashardi-da. Men tan olinmadim, xullas kalom. Chiqaman, chiroyli qiziqchiliklar qilaman. Endi palonchi ko'rsatuvlar undan-undan demang. Lekin efirga ketadigan paytda yakkaxon qiziqchiligimni ko'p olib tashlashardi. Axiri baribir o'zingda aytganingda qolamsan-da, qumpar. Sanki ishonchim ortdi bola. Sizlarga yoqdimi? Yoqdimi? Yomon emas. Adashmasam bu qo'shiqni boshqa hofiz aytgan ov. To'g'ri. Lekin bu qo'shiq Iskandar akaniki emasligi aniq. Ha, klip maniki-ku, to'g'rimi? Ha? Klip buniki-ku? O'zim ham aytdim. Ovozing bunaqa shirali emas dedim. Birovni qo'shig'i bilan 6 minut chiqqan yo'naymi? Birovni qo'shig'i bilan 6 minut chiqqandan o'zingni qo'shig'ing bilan eshak minib chiqqaning yaxshi emasmi, beparvosan? Lekin qalpoq guruhida 11 yil ishladimmi va qalpoq guruhida menga zo'r tajriba bo'ldi bu. Zo'r tajriba. Va o'sha men orzu qilgan kun keldi, 11 yil o'tdi, o'sha muddat keldi, yoshim shunga keldi va men guruhdan chiqdim. Guruhdan chiqdim, yaxshilik ma'nosida chiqdimki, o'zim bu yerga endi ijodni yakkaxon qiziqchilik sifatida, mana Hojiboy Tojiboyevga o'xshab, mana otamiz Rustam Hamroqulovga o'xshab, hozir mana Avaz Oxun yakkaxon qiziqchilik. Yakkaxon qiziqchilik oqsagan paytiga to'g'ri kelib qolindi-da o'sha paytda. Aynan yakkaxon qiziqchilik oqsagan paytda Avaz Oxunga juda ham qo'l keldi va yakkaxon qiziqchilikni xalq sog'ingan paytda Avaz Oxun juda zo'r muvaffaqiyat qozondi. Xuddi shunga singari Avaz Oxun menga o'rnak bo'ldi. Oq, demak menikini ham yakkaxon qiziqchilikka o'tadigan vaqtim keldi-ni Avaz Oxun menga ko'rsatib berdi. Ibrat sifatida. Shuning uchun men guruhdan chiqdim. Yakkaxon alohida o'zim yakkaxon qiziqchilik qilaman deb guruhdan chiqdim. Guruh a'zolari bilan muomalamiz hozirgacha yaxshi, sog'inib ko'rishsak bir-birlarimizni quchoqlab olamiz, sog'inishib qolamiz, ko'pincha gaplashib turamiz. Lekin guruhda oqsash sezildi. Qalpoq guruhida bizdan keyin.
Orif Sultonovdan keyin mendan keyin guruhda ozgina oqsash sezildiki. 11 yil ishlagan bo'lsak, guruhda qiziqchi men edim. Qiziq voqealarni tug'uvchi, qiziq voqealarni topuvchi asosan men edim-da endi bu yerda. Shuning uchun qolganlar ijrochi endi. Ruschasiga isponitel deydi-ku endi. Oribjon Sultonov meni sherigim borlar, hozir Dubayda Moskva sirki bilan ketib ishlayotganlar. Masxarabozlik qilib. Oribjon Sultonov pisar edilar, ya'ni yozib turuvchi odam. Kimdir gapirib turadi, kimdir yozib turadi qog'ozga. Asosiy qiziq voqealarni xulosa qilib men topar edim bu yerda, guruhda. Mana buni qilsak-chi, buni sizlar o'ylab topaylik-chi. Endi o'sha g'oyani, fantaziyani Xudo menga borardi, men deya olmayman uni ham. Parvardigor men orqali berardi shuni. Menga ilhom berib berardi. Bu ham meniki emas, bu ham Parvardigorniki. Men hamma narsani Xudodan deyman. Guruhdan men ketganimdan keyin qanday edi shu bilindi shekillikda endi. To'g'risini aytsam, ukoldan qo'rqaman. Umrimda ukol qildirmaganman. Val aka, qo'ysangizchi, yosh bolaga o'xshaysiz-da, shamalaganingizni qarang. Iskandar aka, hamma o'zini oqlaydi. Hamma chunki o'zini qalbidan nima o'tgani, jarayon qanday bo'lganini u o'zigagina ayon. Lekin men bir tomoshabin sifatida sezaman, aynan bu gapni menga guruh vakillari aytmagan. Siz chiqib ketdingiz qalpoq ko'rsatuvdan, ketishdan Orif Sultonov ham chiqib ketdi va ikkala o'yinni o'sha yilni o'zida yo'q, Namanganda konsert berdilar. Bilasizmi? Va telekanallarda ko'rsatuv qildilar va gap chiqdiki, ular qalpoqdan o'sha ozgina orasida gap so'z o'tgandan keyin ikkalovi bir bo'lib yakka faoliyatini boshladi degan gaplar quloqqa aniq tiniq chalingan. Endi bilasizmi, gap ko'p, gap bo'lsa hamma gapga ham ishonaversiz, gap ko'pda endi ishonaman. Gap kimga ta'sir qiladi? O'shanga ishongisi kelgan odamga ta'sir qiladi, kuchini ko'rsatadi. Men agar ro'y-rostini aytadigan bo'lsam, men guruhdan, qalpoq guruhimdan chiqib ketishdan 2 yil avval Oribjon Sultonov guruhdan chiqib ketgan edi. Oribjon Sultonov ham aytdim sirkdan masxaravozlik qilarlar, ya'ni clown bo'lib ko'p ishlaganlar. Shuning uchun masxaravoz masalan Toshkentboyevlarni ko'p darslarini olgan, shogird bo'lganda Toshkentboyevlarga ham. Shuning uchun individual o'zini masxaravozlik programmalarini tayyorlagandan keyin o'zini narsalarini hozir internet orqali men masxaravozman, menda mana bunaqangi chiqishlarim bor deb syomka qildirgizib internetga qo'yuvdi, qarang. Yaxshi niyat yarim davlat, harakat qilish kerak. Birdan talablar chiqishi boshladi Oribjon Sultonovga. Yaxshigina daromadga. Masalan, chet el shapito deydiku, ko'chma sirklar bor. Masalan, Turkiyani sirkidan, Rossiyani sirklaridan takliflar bo'ldi Oribjon Sultonovga. Boshqa masxarabozlarga qaraganda Oribjon Sultonov to'g'risini aytsam, arzon narxga rozi. Masalan, oyiga 500 dollarga, oyiga 600 dollarga rozi Oribjon Sultonov. Qolganlariga 5000, 10000 dollarlik masxaravozlari bor ekan. Aytishadiki, 50000 dollar oyiga narxi qo'ygan shunaqa chet el masxaravozlari bor. Endi ko'chma sirkdagilarga oraga vaqtni to'ldirib tursa bo'ldi, masxaravoz bo'lsa bo'ldi. Lekin reprezentatsiyalari nimalar Oribjon Sultonovni yoqib, shunga rozimisan, oyiga shunchalik oylik beramiz degan. Oribjon Sultonov birdaniga rozi bo'ldi, chunki o'zi aytdiki, oyda menda shunaqa daromad yo'q, guruh bilan ham yurib shunaqa daromad yo'q. Qizlarim katta bo'lib qolyapti, bo'yiga yetib qolyapti. Kichkina bir ikki xonali domda qolib ketdim. Uy joy qilishim kerak, menga zo'r imkoniyat bo'lib qoldi. Men shunaqa sirk bilan ketaman. Dedi, 2 yil oldin Oribjon Sultonov guruhdan chiqib ketgan edi. Va har yili borib 6 oy 6 oy ishlab keladi o'sha masxaravozlikda. Orib men guruhdan chiqqanimdan keyin Orif akam kelib qoldi chet eldan.
Keyin Qalpoqqa qaytasizmi desam, yo'q, Qalpoqqa qaytmayman. Men yana baribir 5 oy, 6 oy o'tkazib ketaman yana. Keyin aytdimki, aka bo'lmasa bo'sh yurmang, men bilan birga ishlang dedim. Chunki vodiyda menga juda ham to'ylar ko'p. Toshkentga, Vohaga nisbatan menga vodiyda talab ko'p bo'ldi o'sha yillari. Shaxsan yigitda Xudoga to'g'ri chizaqdan kelyapman. Etraf sotib o'rda chiqib ketganida urib qaytib kelyapman. Yo'q, yo'q, nasib qilsa hasbiysan, sizib bugungi yaxshi kuningizga nasibamiz bor ekan aka. Men menga pul umidida kelganim yo'q ekan. Bu gap bilan menda qistamanglar demoqchi emasman. Ko'yinlarga solsa gap ko'rish mumkin emas shukr. Aytgansizki, Boybek, shu yigitga bitta maslahat beray. Namangandan ro'paramdan chiqmay kuyovga maslahat beryapman. Eshitgan bo'lsa ham meni eshitasan deb. Boybek, nasib qilgan yoringni ko'zlarini yoshlatma. Beg'am yurib endi uka, ro'zg'oringni qahshatma. Ko'zingni yum, hech bir qizni shu kelinga o'xshatma. Ertadan endi uka, shu kelinga boylanasan, ro'zg'or degan firmani boshlig'iga aylanasan. Oribjon Sultonov meni zo'r kalitim. Oribjon Sultonov Iskandar Hamroqulovni uyg'ota oladi, jo'shtira oladi. O'zimga bo'lgan ishonchni ortira oladi. Iskandar, siz bilasizmi, Xudo sizga shunaqa, Iskandar, siz faqat dangasasiz, dangasalik qilmang. Umr o'tib ketyapti. Iskandar, sizni mana bu kechagunda oddiy tug'ilgan kunda aytgan gapingizni men hali eshitmagan. Siz uchun oddiy gapdir. Qarang, dumalab qoldi odamlar kulib. Nimaga o'sha yerda qolib ketish kerak bu gap? Buni oling Iskandar, bundan foydalaning Iskandar. Men endi yozib yuraman, aytmaydi gapirgan. Undoq qilaylik Iskandar. Mana buni mana bunday Iskandar, mana bu kitobni o'qib chiqing. Iskandar, davay, davay, davay. Meni benzinim deyman. Meni ko'mirim deyman-da, meni qizdiradigan. Meni shunaqa jo'shtiradiki, menga u topib bergan, u yigit topib bergan gapni uncha-muncha odam topib bera olmaydi. Shunaqa ko'ynimni ko'taradi. Men aytdimki, "Kakras menga siz keraksiz, Orif aka. Keling birga ishlaylik" dedim. Biz ko'rsatuv qilish, Ajabxonda degan ko'rsatuv tashkil qildik. Ajabxonda degan ko'rsatuv qilish rejamizda ham yo'q edi. Lekin ikkalamiz o'rtamizda bitta fikr chiqdiki, futbolchi yuksak formada bo'lishligi uchun yoki bokschi yuksak formada bo'lishligi uchun u muntazam mashg'ulotda bo'lib turish kerak. Ajabxonda ko'rsatuvi bizga kak stadion, kak sport zal sifatida xizmat qildi. Hozirgacha xizmat qilyapti. Ya'ni bizni mana shu qiziqchilikdagi formamizni ushlab turadi. Chunki Ajabxonda ko'rsatuvida biz tinimsiz qalam tebratishga majburmiz, qalamimiz sovib qolmaydi. O'ylanishga majbur bo'lamiz, unga ham nimalardir voqelik. Keyin asosiysi har xil obrazlarda chiqamiz. Bir safar cholni o'ynaymiz, bir safar bir mijg'ov odamni o'ynaymiz, bir safar bir ichkanni, bir safar bir shifokorni, bir safar bir qo'rqoqni. Bir safar bir xoroz vozini o'sha xalqning ichidagi obrazdan, "Oh, mana bundan foydalansang, uni mol bozor qo'y bozorlariga tushamiz ishonsangiz. Ana uni dallolni qarang" deydi. "Yo'q, atbetlarda ko'rib qolamiz choyxonada. Ana odam fe'l kuzating, kuzating" deydi Orpaga. "Birga kuzatamiz, birga gapga solamiz haligi odamni fe'lini olishlik uchun. Bu ham ish-ku." Ko'rsatuvni, Ajabxonda ko'rsatuvni biz o'sha asosan yakkaxon qiziqchiligimizga formada turishligi uchun tashkil qildik. Lekin bilmayman, shu odamlarga ma'qul bo'lib ketib qoldi. Endi ko'rsatuvni syomka qilgandan keyin yotavermaydi-ku endi uni. Nima qilasiz isrof qilib bir joyga seyfga tashab qo'yib. Uni xalqqa beraylik, uni ham odamlar ko'rib tursin. U ham biz uchun xizmat qilib turadi. Shuning uchun respublika televideniyalari buni olishmadi demaymiz-u. Respublika televideniyalariga qandaydir biz olib kelib buni topshirishlikka qandaydir yuragimiz betlamadi. Chunki ungacha ko'p eshikning ortida turib-turib qabul qilinmasdan ketgan kunlarimiz ko'p bo'lganki, o'sha zada, o'sha narsa qo'rqitib qo'ygan ekan shekilli, bizni ko'rsatuvimizni olib borsak-u, yana bizni qilgan, bilasizmi, qilgan ijod mehnatingiz bolangiz kabi aziz bo'lar ekan-da, yaxshi ko'rar ekansiz-da. Bolangizni kimdir so'ksa, bolangizni kimdir jeksa, qay darajada ko'yningiz og'riydi. Qilgan mehnatingizga ham hurmatsizlik bilan, "Mabetim bunaqa mi?" desa, hali ishga nisbatan ko'ngil qolib ketmasin, qilayotgan ishimizga nisbatan o'zimizga bo'lgan ishonch sovib ketmasin deb biz ayab respublika asosiy kanallariga olib kelishga qo'rqdik. Lekin viloyat televideniyasi, aynan Namangan viloyat televideniyasi buni jon deb qabul qildi. Sut, qatiq, qaymoq, tvorog, kartoshka, piyozlar bor. Kartoshka, piyozlar bor.
va o'z-o'zidan sekin-sekin 6 ta, 7 ta, 8 ta ko'rsatuvni sonini olganimizdan keyin boshqa viloyat kanallari ham so'rashni boshlashdi. Oxirida o'zlari xaridor bo'lib chiqib ketdi. Madaniyat va ma'rifat kanali xaridor bo'lib chiqdi shu ko'rsatuvni. Biz beraylik shu ko'rsatuvni deb. Bilsangiz endi qanaqa xursand bo'lganligimizdan, tan olinganligimizdan, mensilganligimizdan-da endi bu undan keyin madaniyat ma'rifat kanali berdik. O'g'il nabirani otini nima qo'ymoqchisiz? Ismini-mi? Zidan qo'yaman. Zidan? Zidan. O'zbekcha ism emas-ku. Nega uka? Hazaynidin-da? Zidan deyapsiz-ku. Farqi bor. Hazaynidin o'sha Zidan uka. Zidan o'sha Zaynidin. Zaynidin Zidan. Ya to'g'ri. Zidan Zaynidin. To'g'rimi? Zaynidin Zidan. Keyinchalik bu ko'rsatuvni ham to'xtatib bo'ldi endi yakkaxon qiziqchilikka urg'u beramizdi. Biz payti kelib 10 ta ko'rsatuvdan keyin to'xtatdik ham, lekin internetlardan, ko'chalardan ko'p talab tushib ketdi. Ey, davomini qachon ko'ramiz? Realchilarni ko'raylik, zo'r bo'layotirdi. Voy, ana unda qoldi. Odamlarning so'rovidan keyin rostdan o'zimiz uchratdik-da endi, hayotda uchratdik, metroda uchratdim, bozorda uchratdim, piyoda ketayotirib uchratdim. Vodiyga ketaman, masalan, Qo'yliqdan mashinaga o'tirib, haligi mashinadoshlar, aka shu davomi qachon bo'ladi? Telegramlardan, masalan, WhatsApplardan davomini kutyamiz. Koreyalardan, Amerikalardan, Rossiyalardan aka davomi qachon bo'ladi? 11-chi soni ham bormi? 9-chi soni ishlar. Va Amerikadan bir yigit chiqib keldi. Nimaga? Biz o'zimcha bahona qildik, ozni mablag'a qiynalyapmiz uchun to'xtatdi desak, mana Parvardigor Shohid Amerikadan bir yigit chiqdi. O'zbek yigiti ekan. Men homiylik qilaman. Hech kim uchun qilmanglar, men uchun qilib berib turinglar shu ko'rsatuvni. Faqat men uchun qilib berib turinglar. Men homiylik qilaman. Deb turib, 3ta, 4ta, 5ta ko'rsatuvimizga shu yigit homiylik ham qildi hattoki. Keyin davom etayotirdi, keyin uyaldik. Bo'ldi, to'xtat homiylikni, chunki o'sha yigit qay darajada jo'shib shuni chanqoqligini ham so'rayotgan bo'lsa, bu yoqlardagi o'zimizning aholimiz ichidagi so'rayotganlarning chanqoqligi talabi ham undan kam emasda. Biz ishni boshlab qo'yibmiz-ku, endi to'xtashga haqqimiz yo'q ekan, endi qilish kerak. O'zining muxlisi paydo bo'lib qoldi-da. Shuning uchun ko'rsatuvni ham yana ajab, hozir Orif akam Dubaydalar, aytayapman, gastrol safariga ketganlar. Kelishlar bilan yana davom ettiramiz ajabanda ko'rsatuvimizni. Endi televizorni ham qo'shaloq olib bersangiz bo'laveradi. O'z va'da qilgandek bitta yapaloqdan olib bersangiz bo'ladi. Yapaloqidan? Ha, televizorda, yapaloqidan. Televizorni yeding-ku, uka, dumaloqidan. Dumaloqidan? Qo'y yedingmi? Ha? O'sha bitta qo'yi puliga olibdi televizor beradi, uka. A bo'pticha to'ymagan bo'lsang ana, kallasini, tuyoqlarini kuydirgizib qo'yganman, tayyor. Olib ket, uka, mazza qil, yeysan. Men bolalarimga televizor olib kelaman deb va'da berib qo'yuvdim. Nima endi borib bolalarimga televizorni o'rniga kuydirilgan kallani ko'rsatamanmi? Kallani ko'rsatmaysan, uka, pishirib yedirasan, uka. Iskandar aka, sizni qiziqchi bo'lishingiz, mana yakkaxon qiziqchilikni tanlashingiz hech kim uchun yangilik emas. Mana yoshingiz ham ulg'ayib qoldingiz, hayot tajribangiz ortdi. Hech mana shu sohani tanlaganingizdan afsuslangan damlaringiz ham bo'lganmi? Shunaqa payt bo'ladimi? Afsuslanganim yo'q. Ikkilanib qolganlarim bo'lgan. Bo'p turadi ham menimcha, lekin ikkilanib qolganlarimki, iye, men otam shu kasbni qilganligi uchun men ota kasbni davom ettiraman deb shu ishga qo'l urdim, o'qidim, shuncha umrimni sarf qildim-u. Aslida bunga loyiqdir, masturman. Aslida otamchalik xudo bergan iste'dod menda yo'qdir, faqat meni bu narsaga orzu, istak yetalagandir-u, lekin aslida o'zimda yo'qdir. Uddalolmayapmanmikin? Qo'limdan kelmayapti. Yo, qo'limdan kelmayaptimikin degan tushkunliklar menda bo'lgan bunday narsalar. Bu qachon? Bu ham bo'lsa o'zimga bo'lgan ishonchsizlik bo'lgan paytda. O'shunaqa paytda bilasizmi, meni juda ham ko'nglimni ko'taradigan ikkita inson bor va ikkala inson ham ayol kishi. Ayol kishining biri onam, birlari onam, ikkinchisi umr yo'ldoshim. Shularchalik meni ko'nglimni hech kim ko'tara olmaydi. Shularchalik meni ishonchimni yana qaytarib cho'ntagimga hech kim sotib qo'ya olmaydi. Umr yo'ldoshim Manzuraxon
نم جدی هم کوب کتاب اوقیده بلسیم منظورم مینه خاطرم من اچون کتاب اوقیده من اچون دادست منم کتاب نمونم اثر رو اوقب چکتم راست از باپا کم اوقب چکیم دادست انا اوقب کگن کتاب ایز انا اونسی نم اوقب چکتم دادست اوقب مین سال پسیخالایی ایز که ترمم بیرده گن سال سیز نه یورایی نیزه سیز چونکه چکر کرشی پیتب بلس سیزگه بومیده بو سیزگه تحصیل خلاده روخی بامسا کن منم کتاب نو اوقب چکیم دادست من مین اچون تلویزیر کورده یعنی خانگه تلویزیر او سریال پریال کینالر ماست مثلا رسیه 24 کانال داره بار وزمزه نمه ینگلیگ بولی هبته دنیا ده نمه ینگلیگ بولده بگن نمه حادثه لر روی بیرده من ایتم من قزقچه همه نسنه بلش گره قزقچه همه دن کوره حبرگه کپراغ ایگه بولش گره قزقچه نه معلوماتی کپراغ بولش گره خواگرلرگه نسبتا مینه وقتم یک اون نسنه معلوماتی ایگه بولش گره خزمت که بارم من اخلایت کن پایتم دکیتیت کن بولش ممکن چرچم چون چون من اوچون کوره سندگم من اوچون باشین معلومات لرنه کپ دورم یه طرف چای چی بطرگنم ازده دادسه مثلا رسیان پریزیدنت من پولان جایگه بارده یا که انا اونم نامم دیه بولده من اما مثلا دیگه پلاش بارده مهتم دیه بولی یابده مهتم دیه بولی یابده یه اروپا ده خوزم هم دیم هم دیم هم دیم هم دیم گلابال مناسه که ترالی یابده سبب نمه سبب هم دیم هم دیم هم دیم هم دیم همه اصلا اید من اوچون چون چون حیاتم داشون ده انسانلر بارکن کوستی مثلا یوش بالا یغلا گندیم مهر بیره یوپاتب اوت پویاد گن انسان هم بازه اون تیز راه یوپانده تیز راه یوزگه تبسم بیرو تیز راه یعنی اون نبکه تدکو چاپ کرده حیات که خیت پیت کنده کوستی مثلا خدا کوب کور مثلا هیچ یکی دم راشون دی انسان هم بار تیز نه یعنی ایشان چی میشه اون تیم گساب پیشده اینه داملو گراف مونت کریستانه الکساندر دومه یازگان دومه دیانه قینه دومهسی مز داملو بی زور یازو چه نیکن آنشو اثرینی هم اولیریب قویگانه داملو آنشو اثریگا بیر بوش قهرمان با ایدمون دیان بی آزار بچه اینه بو بچه مرسدس نیخش کرده داملا داملا مرسدس ماشین ماست بر قیز بچه نیگ نامه اینه مرسان باکو داملا دیوانه بولد دا ایدمان مونه پروانه اینه اویه را بر پرنان نیا ایچی خراب بر بدبخت بچه هم با بیا مرسدس که شایده های کرابسن بو ایچه او بر برگه پروانه توی بلابده از هنگا بالا با می چلپک بلسیم من خدا دن دایم سوری من که بر پس پروردگارم من گه خنده در جواب بیرانه که ارتسی که اینده نگه بر جای ده بر دوره ده بر کانسرت ده یا بر خنده در بر تدبر ده شنه که چرایلی من گه خدا فیض بیرانه که سنت کانانت ده فیض بیرانه و اتریب ایتا من اتکان کنگه دست کانسرت ده هم شو دستورونه اشلادمو لیکن aynan o'sha dastur bilan kelgan lekin mana bu mana bu mana bu mana bu gaplar mana bu jumlalar o'tgan safargi konsertda yo'q edi mana shu yerini o'zida tug'ilib ketdi agar menda bo'lmaganda qonimda bo'lmaganda edi xudo menga yuqtirmaganda edi kelmasdi-ku shu narsa deb o'zimni o'zimni ham ko'nglimni ko'taraman haligi tafakkur qilib ko'rib xudoni berganiga shukronalar aytib o'zimni ko'nglimni ham ko'taraman afsuslangan joyim bo'lmagan lekin ikkilanib qolgan joylarim ko'p bo'lgan dallollarga besh ketdim لبای خزخچیدن گپ که استا لبای گپ که استا بر سوم پولسوز بازار یکی نرکن همه یوک سیگرتی هم برو دا آنم چه کرده آما بیتا کتا کچ خارده یا بر سیگرده پول نخب چه پیتت ده بویم سنت ده اسکندر اکی دادیزلا وفات ادگرلار ده برشم چه انچه یاش گیدیز سس خم سماندر خم را قول ها بیشین سنفت اوکردم با o'sha dadangiz bilan bog'liq xotiralarni qanchalik eslay olasiz qanchalik bilasizmi endi dadam bizga bir ota bo'lib aqlli gaplarni masalan hozir mana vasiyat ota bolaga o'g'lim man hozir o'g'illarimga gapirayotganchalik dadam bizga gapirishga ulgurmaganlarda biz u dadamizni gapini salohiyatini mohiyatini tushunadigan yoshda bo'lmaganligimiz uchun dadamiz bizga u gaplarni gapirmaganlar hozir man o'g'illarimga o'g'lim mana bu ish gunoh o'g'lim shu uyat deb man asoslarni keltirib beramanku xuddi shungacha dadam ulgurmaganlarda endi 36 yoshda o'tib ketib qolganlar
o'sha gapni mendan ham oshirib gapirishlik otamizning qo'lidan kelgan, lekin u gapni mag'zini tushunishga men yoshlik qilganman. Shuning uchun o'rtamizdagi suhbatlar qanaqa bo'lgan? E, o'g'lim yaxshimisiz? Baholar nechaga? Shunga o'xshagan jumlalar ko'p, masalan, ko'p eslayman. Lekin hali ota-bola sifatida jiddiy bo'ladigan suhbatgacha yetib kelinmaganda, endi o'tib ketib qolganlar. Lekin xotiralarga boy. Bir joydan bir joyga gastrolga boradigan bo'ldilarda, qayergadir gastrolga ketyaptilar. Shunda nima olib kelay dedilar. Kimga nima olib kelay dedilar. Sinim nimalarindir kichkina unda sinim. Nimalandir menga olib keling, bu olib keling, bu olib keling. Bo'ldi, ona qizim olib kelaman. Samandar ukam nimalardir buyurtma berdi, ularga uni olib keling dedi menga unda. Onamlar menga bir yaxshi bir fransuzcha duhi dedilar, nimadir menga o'shani olib oling dedilar. Keyin shunda o'g'lim siz indamayapsiz. Sizga nima olib kelay dedilar. Dedilar. Hozirgacha men ko'p kallamda o'tkazganman shu voqeani. Men aytdimki, menga hech narsa kerak emas. Menga o'zingiz sog'-salomat keling. O'sha gapni gapirmoqchi ham, shu gapni gapirishga tayyorgarlik ham qilganim yo'q. Bu gapni o'ylab ham ko'rmaman. Qandaydir tabiiy shunday duvordim. Ungacha bu gap meni kallamda yo'q edi hozirgacha esa. Qandaydir shunday duvordim. Menga hech narsa kerak emas. O'zingiz sog'-salomat kelsangiz bo'ldi. Mashinasi kerak, menga o'zingiz keraksiz. Desam, hozirgacha ko'z olmay keladi. Kirasadimda o'tirgan joylarda qo'zg'alib, haligi gapimga bir to'lqinlanib ketdilar-da. Taqa kelingchi deb olib peshanamdan silab, peshanamdan o'pib, "Usha, rahmat bolam. Rahmat. Mana bu o'g'il bolaning gapi bo'ldi." Mana bu o'g'il bolani gap, rahmat bolam deb shu quchoq orqalarimni ancha silaganlar. Ko'p endi biz bilasizmi, biz dadamizdan juda qo'rqar edik. Bilmay, ro'y rost. Dadam qattiq, o'ta qattiq qo'l odam edilar, deya olmayman. Dadamiz salobatlari juda baland edi-da. Shu uyga kelsalar jimlik bo'lib qolardi. Uyda 3ta bola borligi ham bilinmasdi-da. Onamga aytar ekanlar, "Bollaring uydami? Ha, ovozi ham chiqmaydi-ya. Chaqir, unda yursin, qani." Juda qo'rqardi. Uyda juda jiddiy odam edilar. Hozir ham onamlarga beriladigan savolni meni xotinimga ham ko'p berishar ekanda. Sizga rasa maza bo'lsa kerak, rasa uyda kuldiranlarmi deb odamlar shunaqa deb o'ylar ekanda, qiziqchi doim sahnada kuldirganda uyda ham doim hammani kuldirib yurar ekan deb. Hozirga kelib, o'sha fe'l menga o'tdi. Lekin men bitta narsadan xulosa chiqarganmanki, meni uyda bo'lgan paytimda bolalarim, bilasizmi, men shunday bo'lardiki, dadamni uyda bo'lishlarini xohlamasdim ham. Dadam uyda kamroq bo'lsalaru degan narsa o'tardi menda. Sabab uyda bo'lsalar qo'rquv, strax deydi, juda shu darajada nimalar bosib tashardi, pildirpis bo'lib ketardik-da, kim erkinligimiz yo'qolib ketardi. Shu tualetga chiqqanimiz qistab turgan bo'lsa ham, agar shu yo'lakda, zalda ko'rin dadam o'tirib turgan bo'lsa, dadam uxlab olganlar chiqib, nigohlariga tushib qolishimiz mumkin-da, endiligi o'tkinimizcha. Qo'rquv shu darajada bo'lgan ekan, hozir kunda kelib, shundan ham men xulosa chiqaraman, menda bunday bo'lmasin. Menda bunday muhit bo'lmasin. Meni naborot uyda bo'lishimni bolalarim xohlasin. Men ham uyda jiddiyman. Uyda nima qilolmayman, lekin bolalarimga quvnoq muhit, quvnoq sharoit, quvnoq vaziyat yaratib, bolalarim bilan o'ynayman men. Bolalarim bilan o'ynayman. Do'st bo'lib, baravar o'ynayman. Mendan qo'rqmasin, uyda bo'lishimni xohlasin deyman. O'zi ko'p qiziqchi qiz jiddiy bo'ladi. Mana qiziqchilarni ko'chada ko'rsak ham, "Iya" deb boshlashadi-da bizdan. Men o'zim hayotda juda ham jiddiy bo'laman. Quvnoq bo'laman. Juda quvnoq bo'laman. Lekin jiddiy bo'laman. Masalan, borib kartoshkachiga, "Ha, aka, kartoshka sotayotgan ekansiz-da, alish bo'lendimi?" demayman-da. Qiziqchiligim bilan yonda. Mening qiziqchiligim
sahnada gapirib gapirib yuzingizdan kulgu yozilabilidan tabassum aramasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu ana shu yerda tugaydi. Ana shu yerda qiziqchilik kasbim menda yechiladi. Bu yoqqa chiqaman. Kayfiyatim yaxshi, quvnoq, lekin bu yoqda qiziqchilik qilmayman. Bu yoqda odamlarni kuldirishga harakat qilmayman. Qandoq bo'lsa tabiiy muloqot qilishga harakat qilaman. Bozorda ham, uyda ham, boshqa ham. Lekin siqilib turgan bo'lsam ham, ichim yig'lab turgan bo'lsa ham, masalan, mana ikkinchi o'g'lim 14 oyligida o'tib qoldi. Bitta o'g'lim o'lib qolgan. Shunda bilasizmi, 3 oy qo'limizda qurib ketdi-da shu bola. Shunaqa ich etmayman. Oxirgi kunlarda ayniqsa bilinib turibdi, oh boshlandi. Doktorlar bo'lmaydi dedi endi. Kasallikka chalindi. Shu bedavo kasallikka chalinib qoldi. Bu doktorlar bo'lmaydi dedi. Oxirgisi ko'rinib qoldi. O'z nafas olishlardan boshlab qiynalib yotibdi-da endi. Lekin xizmat olib qo'yganman bir joyga, tadbirga borishim kerak. Ichim yig'lab yotibdi. Shu sahnaga chiqquncha ishonsangiz shu bola qaytib borgunimcha yoki telefon kutyapman. Dadasi tez keling bo'lmadi deydigan vos-vosdamanda endi. Juda nimadaman. Lekin marhamat kutib oling Iskandar Hamroqulov dedi. O'sha yerda endi men o'sha siqilishim bilan chiqa olmaymanda endi men bu tomoshabinni aybi yo'qda bunda endi. Men qila ishim chiqdim hech narsa bo'lmagandek. Assalomu alaykum. Gapirdim. Hatto shu bolamning kasalligini ham esdan chiqardim. 5 daqiqaga bo'lsa ham esdan chiqarib turishga majburman, bo'lmasa menga xalaqit beradi bu. Toshkentdan ona yurtimiz Namanganga keladigan bo'lsak, Toshkentga hammamiz borganmiz. Yo Namangandan Toshkentga boradigan bo'lsak, Andijondanmi yo Samarqanddanmi Toshkentga kelib ketadigan bo'lsak, 300 km, 400 km yo'l yuramiz. Manzilimizga yetib olguncha bitta joyga shartli refleksda to'xtab o'tamiz. Yo gaz zapravkaga. Hojiboy Tojiboyev juda ham jiddiy odam edilar. Opta akam juda ham jiddiy. Mana Botir akam Muhammad Xo'jayev. Lekin sahnada ham, to'yda ham joyi kelganda endi xafa bo'lishmasin. Men kimligini aytmayman. Sahnada ham, to'yda ham bir xil qiziqchi bo'lib qolgan qiziqchilarimiz ham bor-da endi. Men palonchi pistonchi demay, ko'chada ham suhbatni ham shundan boshlab, yo'q, unaqa emas-da endi. Men bunday bo'la olmayman, bilmayman. Bozorga kirdim, aka assalomu alaykum, nech pul? Ya, deb boshlaydi. Aka nechi pul kartoshka, yoki nechi pulonch, mamchidan bo'ladimi? Sizlarda pul ko'p-ku. Mana shu shunaqa savol ko'pda endi. Aka, shunga ham torsam ko'p-ku. Sizlarda pul ko'p-ku. Men aytdim, yo mayli, pulni qo'ying. Shariatda bunday savdolash degan narsa ham bor-ku, aka. Shunda sizga ham baraka kiradi, menga ham baraka kiradi. Taomga ham shira kiradi, aka. Qonun qoidasini qilyapman, xolos, aka. Desam, jiddiy ekansiz hayotda, deb ko'p gapirishadi. Mana voy nimani uddaladi, bola? Meni birinchi klipim sizga va'da qilgan, voy darrov tayyorlabdimi? Sizga nima deganidim? Mablag' bo'lsa bo'ldi, bir kundayoq klip olaman deganmidim? Voy o'zim, mana. Ey, o'zim bergilay, o'zim asalimdan o'zim. Voy ashlatimdan o'zim. Voy, hozirchi? Hozir sizga buni qo'yib beraman. Mana shunaqa chiqqan. Yo'q. Osha bakka mushabdi, men qo'shilarni chaqiray. Qo'shilaman, birga ko'ramiz. Chaqiring, chaqiring. Hammasini chaqiring. Dada! Iskandar aka, ota-onani yo'qotish inson uchun eng katta fojia. Farzand uchun bundan ortiq fojia bo'lmasa kerak hayotda. Bu narsani men misoli bir hayotni tarsakisiga qiyoslayman. Ota-onangizni yo'qotsangiz, hayotni bir tarsakisini yegandek bo'lasiz-da. Shuning uchun shu savolni sizga beryapman. Dadangizni yo'qotishingiz siz Samandar aka va seningiz uchun og'ir judolik bo'lgan. Bolaligingiz oson o'tmagani aniq. Keling, o'sha kunlarni ozgina eslaylik. Bilasizmi, bizning bolaligimiz siz aytgandek bir chiroyli oftoblik kunlardan birdan qor bo'ronlik kunga kirib ketib qolgan. Shirin hayotdan birdan achchiq hayotga. To'kinchilikdan birdan yo'qchilikka. Birdan yo'qchilikka bo'lib ketgan. Mana shu tanarmonlarni o'ylasam, men bolaligimiz u darajada shirin o'tmagan, lekin shirin o'tgan lahzalari ham ko'p bo'lgan. Dadamizni hurmatdan ham bizni yaxshi ko'rishib, e'zozlashib, masalan, Namangan ahli bizni Rustam Hamroqulovning farzandligini bilganlar. Ya'ni kimlar? Maktabdoshlarimiz, mahalladoshlarimiz bizga shirin gapini ayamagan, yaxshi qilish. Hozir mana siz aytdingiz, ota-onani yo'qotish juda katta. Men hozir juda onamlarni ehtiyot qilamiz. Yaqinda tushimda yig'lab uyg'ondimda, tushimda onam o'lib qoptilar. Ustlarda dod deb yig'lab turibman-da endi. Bir uyg'onsam tushim, shunaqa xursand bo'ldim, alhamdulillah tushim ekan. Hamda turdim, telefon qildim onamlarga. Uydaman.
Nima qilyapsiz? Nima olib boray? Yashmi? Kelamiz bir. Choy ichaylik. Nima olib boray? Nima yegis kelyapti? Ha, qo'lingga kirganini olib kelaver. Ovozlarni eshitib oldim. Yana haligi tushni ta'siri hali ham bor-da, xudoga shukr. Endi ovozlar, tirik ovozlarni eshitdim. Darvoza bozor uchun qildim, bordim, o'tirdimda. Keyin o'zlariga aytdim, tushimda o'lib qopsiz dedim. Yaxshi bo'lsiz dedim. Endi bilasizmi, o'sha tushni o'zi menga bir kun, ikki kun qattiq ta'sir qildi. Oddiy tush. Endi hayotda rost akamiga bo'lsa-chi degan tasavvurim uyg'ondi-da. Otamizni o'tganlarida biz bola bo'lgan ekanmiz. Men hozimda o'ylab qarasam, shundoq bir katta ne'matdan, shunday otamizdan ayrilganimizni ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz, lekin tushunib yetmagan ekanmizda. Tushunib yetmaganmiz. His qilmaganmizda otamizdan ayrilganimizni boshqa his qilmaganmiz. Chunki baribir atrofimizda kattalar bo'lgan, to'g'riligi odamlarga 20-si, 40-i o'tguncha atrofingizda ko'p atrof bo'ladi-ku, endi erkalang deganlar, voy Rustamni bolasi deb undoq-undoq deb yaxshi gapini ayamay deganlar, keyin hamma o'zining ishi bilan ketib, keyin oilaviy qolganingizdan keyin, o'shanda ham baribir bizni otasiz qolganligimizni bildirmagan, bilasizmi, onam bo'lganlar. Onam qattiq kurashganlar, onam ko'ynimizga ham qaraganlar, onam o'qituvchi bo'lganliklari uchun mana endi dadalaring yo'q. Biz savol beribmanda, men o'shanda 5-sinfda, dadam endi kelmaylar ham, 1 yildan keyin ham kelmaylar ham, 10 yildan keyin bo'lsa ham keyin bolam kelmaydi endi dadang. Dadang bilan ko'rishamiz payti kelib. Lekin bu dunyoda emas bolam. Payti kelib dadangni o'rniga san chiqasan o'g'lim. Endi Rustam hamroq bo'lib, endi Iskandar hamroq bo'lib bo'ladi. Endi Rustam hamroq bo'lib, endi Samandar hamroq bo'lib bo'ladi. Bunga vaqt kerak o'g'lim. Otamiz Rustam Hamroqulovni, ustozim padari buzurgvorim Rustam Hamroqulovni olamdan o'tganlariga bu yil 28 yil bo'lyapti azizlar. Onam biz bilan, bilasizmi, haligi hozir men 9-sinf sinfda o'qiyapti Og'abek o'g'lim, katta o'g'lim. Endi kattalardagi muomala qilishni, endi birikta so'zlarimni gapirsam tushunishni boshladi. Biz 5-sinf sinfda ham onamizning so'zlarini tushunish boshlaganmiz. Onam katta odamlarga gapirganda gapirardilar. O'g'lim, tasavvur qil arava. Shu aravani bir kishi tortsa, men o'zim mana arava turibdi, ustida mana qopda yuklar bor. O'zim tortsam oson bo'ladimi yoki sen bilan Samandar ham menga yordam berishi borsanglar, aravani orqasidan itarib borsanglar oson bo'ladimi desak, 3 kishi itarsak, tortsak oson bo'ladi. Menga aravani tortishga yordam beringlar bolalarim. Ya'ni ro'zg'or qilinglar, pul topkelinglar demayman bolalarim. Meni olib kelayotgan narsalarimni isrof qilmanglar. Menga yomon gap so'z olib kel bermanglar. Meni kasal qilib qo'ymanglar. Sizlar o'zingizlar kasal bo'lsangiz, chidashim mumkin, tuzatamiz, lekin dadasi yo'qda, mana bilindi tarbiyasi. Onasi hech narsa qilmayapti ekan, tarbiyasiga e'tiborsiz bo'lib qopti. Buzilibdi bolalar degan gapni men ko'tarmayman. Meni aytganimni qilinglar, menga ishoninglar bolalarim. Agar mana shunaqa sotda tushuntiradilarki, agar sizlar shunaqa sho'xlik qilsanglar, bir ish ko'rsatsanglar, o'qisanglar, mana shunaqa padaringa la'nat yoki mana bunaqa degan gaplardan 5-6ta keladigan bo'lsam, bolalarim, ko'tara olmayman, mana bo'lib qolaman bolalarim, keyin yana qiyin bo'ladi. Shu ona bo'lib qolmasinlar, onamga kasal bo'lib qolmasinlar, shunaqa gap olib kelib beraylik, olib kelib bermaylik deb ham juda qattiq turganmizda, disiplina o'zimizga, o'rtoqlarimizga hattoki cho'milgani bormasdik. Onam ruxsat bermaganlarmi? Bormaysizlar cho'milgan, yo'q, ruxsat bermasdi. Bormasdik. Darsdan keyin oshcha futbol o'ynashga qolmasdik. Onam vaqtida uyga yetib kelinglar deganlar. Musorlarni, axlatlarni vaqtida to'kib kelardik. Shunga ham nervlari buzilmasin, to'lib ketdi, masalalarga aytishim shartmi deb, shu asablari buzilmasin, shu ta'sir qilmasin, kasal bo'lib qolmasinlar. Shu yig'ilib dirdilarda, shu yig'ilishiga bo'lsa ham bitta tosh qo'yib qo'yaylik deb, uylarni ichini onam juda chiroyli tarbiya qilganlar, keyin bundan keyin bitta narsani bilib qo'yinglar. Katta bo'laverasizlar, do'st, oshna, og'ayni ulfat ko'payaveradi. 100 ta bo'ladi ulfat, 20 ta bo'ladi, 200 ta bo'ladi, ko'tarilgan saninglar 1000 taga aylanadi. Lekin o'sha 1000 ta Iskandar uchun samandarchalik bo'lmaydi. Samandar bitta do'st bo'lsa, nariga 1000 tani o'rnini yopadi. Iskandarni eng ishongan do'sti, ishongan eng suyanadigan insoni Samandar bo'lishi kerak. Samandarni eng ishongan, sirini aytadigan, borib hech kimga aytilmasa yig'lab dardini gapiradigan Iskandar bo'lish kerak. Samandarsiz, Iskandarsiz bir-biridan chetga chiqmaslik kerak oila, menimi ham.
o'rtada hal qilasizlar. Sen eng ishongan do'sting Samandar, sen Iskandar, Samandar. Aka uka vahoblarni ko'p misol keltirardilar. O, shularchi aka uka vahoblar, Ismoiljon, Isroiljon vahoblar bo'lishadi. Shular hali aka uka bo'lib birinchi akasiga mashina olishgan, ikkalasi yig'ilishib. Keyin birga bo'lib ukasiga mashina olishgan. Keyin birga turib akasiga uy olishgan. Keyin birga qilib o'sha ham tezroq bo'lgan. Agar bitta o'zi hammasi o'ziga bo'ladigan bo'lganda mashina bilan uyga 5 yilda erishishi mumkin edi. İkalasi birikib turib, 1 yilda ham ikkalasi ham mashinalik, ham ikkalasi ham uylik bo'ldi. Chunki birikdi ular. Deb bizga mana shunaqa misollarni ko'p keltirardilar-da onam. Hozirgi kunda ham shunday, ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Shuning uchun otamizni yo'qliklarini, ayriqliklarini biz his qilmaganmiz. Bunda onamning hissalari katta. Onam ham aqlan ham, ham mehr berib ham shu narsalarni yopgan ekanlar-da bizga. Lekin hozirga kelib onamni borliklari, onamni men uchun muhimliklari men tasavvur qila olmayman. Xudo asasi umrlari uzoq bo'lsin, bu haqda o'ylagan kelmaydi. Ilohim, Iskandar aka juda chiroyli gaplarni gapirdingiz. Haqiqatan ham ahillikda gap ko'p. O'ylaymanki, bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlar ham o'sha hoji onamni purmano gaplaridan tegishli xulosa chiqarishadi. Mana shu gaplarni hammasining tagida haqiqat bor mening nazarimda. Endi ijodiy savollarga ham o'tsak, menimcha mavrodi yetdi. Bir paytlar Iskandar Hamroqulov ham, Samandar Hamroqulov ham san'atga yonib kirishdi. Lekin yonish uzoq vaqt davom etmadi. Keyingi paytlarda sizning ijodingizda ham, ukingizning ijodida ham qanaqadir sukunat sezilyapti. Bilasizmi? Tan olasizmi? Albatta. Sukunat borligi. Albatta. Bilasizmi? Mendan, ben özüm şahsi fikrimi aytaman, Samandar bu gapimdan xafa bo'lmaydi deb umid qilaman. Samandarni ijodidagi sukunat. Samandar hozir ham zo'r ijodkor, hozir ham zo'r g'oyalar tug'a oladi, hozir ham boshqa qiladi-yu. Samandar 10 yildirki farzandlik bo'la olmayapti. O'zim buni gapiradigan emasman, lekin men gapirdim. Bugun rost gapiraman deganligim uchun gapiryapman. Bu o'z oilamiz ichidagi sir narsa edi. Lekin keling, bu uyat narsa emas-ku. Kelinimiz masalan 4 marta 5 marta homilador bo'lib, qandaydir sabablarga ko'ra bilmaymiz, shunday bo'ldi-da endi. Samandarni davolanishga bormagan joyi qolmadi. Samandar Turkiyaga bordi, Samandar Amerikaga bordi, Samandar O'zbekistonda nechta mana bunaqa tabib bor ekan, mana shu ginekolog bor ekan, shunday bo'ladigan bo'lsa, kelinini olib, xotinini olib masalan qayerga bo'lsa, topgan daromadining 70% desam ham bo'ladi, shunga sarfga ketdi. Va hali ham umidini uzgani yo'q, hali ham biz umidimiz uzgani yo'q, chunki men 18 yilda farzandli bo'lganlarimnikiga ham to'ylariga borib xizmatda bo'ldim. Xudo menga o'sha 18 yilda farzand bo'lganlarini bekorga ko'rsatgani yo'q. Ibrat sifatida ko'rsatdi menga. Men kelib ukamga aytdim. O'ziga ham 15 yilda farzandli bo'lganlarini ko'rsatyapti Xudo taolo. Ibrat sifati, ya'ni umidsizlikka tushishga haqqing yo'q. Degan narsa bor-da, biz bekorga bormayapmiz. Biz o'rnimizga boshqa san'atkor ham borsa bo'lardi-ku o'sha to'yga. Nega aynan men bordim? Nega Samandar boradi shunaqa to'ylarga? Xudo bizga ko'rsatyapti uni. Sengaki endi 10 yil bo'pti, 9 yil bo'pti, 18 yilda farzandli bo'lgan. Shuning uchun mana shu farzandlik bo'la olmayotgan, mana shu Samandarga ruhiy baribir ta'sir qildi, tushunyapsizmi? Bu ijodiga, qo'shiqchilikka ruhiyat kerak, kayfiyat kerak. Bir narsani tug'ish uchun. Mana shu narsa ta'sir qildi Samandarga. Ko'p ta'sir qildi-da, endi ko'p narsa siqdi, ozgina ezildi. Iskandar Hamroqulov, akam. Samandar Hamroqulov, ukam. Akam Iskandar Hamroqulov. Ukam, rahmat salomat bo'l, bor o'g'l. Baraka top. Iskandar Hamroqulov masalasiga keladigan bo'lsak, ijodda. Masalan, men aytdim 11-da mana 3 yil 4 yil bo'ldi Xalqaro guruhidan chiqib ijodni boshlaganimdan keyin men o'zim yakkaxon konsertlarimni qilaman deb Toshkentda o'sha kerakli joylarga kimga uchrasam bo'lar ekan, shu Turkiston saroyida konsert qo'ysam yoki bir bunaqa joylarda bir konsert qo'ysam deb men ham qo'lim o'shanda ham qo'limdan kelyapti deb borsam, to'g'risini aytsam
Mensilmadim. Mensilmadim. Masalan, kim nima qilasan deb xulosa qilam, uka xulosa qilam 85 million pul kerak. U reklama qilish kerak, undoq. Men imkoniyatimda yo'q narsalar menga xulosa qilam, shunaqa narsalar bo'ldi, yuklashdi-da. Sekin o'zim ketdim. Meni tanishgani yo'q, men o'zim sekin chiqib ketdim. Poytaxtning eshigini ocha olmadim. Poytaxt sahnalarining eshigini ocha olishga meni kuchim yetmadi. Qurbim ham yetmadi, kuchim ham yetmadi. Unga tanishim ham yo'q. Rosa harakat qildim. Orzularim bilan harakat qildim. Juda ham, lekin markazni, poytaxtning eshigini ocha olmadim. Meni qo'limdan kelmadi. Shuning uchun men konsertimni o'zimni ona shahrimda Namanganda qildim. İlk yakkaxon konsertimni Navoiy teatrida qildim. Va ko'z tegmasin juda ham ketdi. Bir kun qildim. O'shanda ham biletlik qilganim yo'q. Taklifnomani o'zimni yonimdan chiqardim va tekinga taklifnoma tarqatdim ki odam to'lib kirsin deb. 450 talik joy bo'ladigan bo'lsa, men 550 ta taklifnoma tarqatdim. Odam to'lsin, pullik bo'ladigan bo'lsa, 3000 bo'lsa ham, 5000 bo'lsa ham, pullik ekan deb yarim zol bo'lib qolmasin deb men tekinga tarqatdim taklifnomani. Ayrim bir tashkilotlarini borib xizmatlarini qilib, tadbirlarida, Navruzlarida xizmatlarini qilib, pul o'tkazmalari bilan menga o'sha teatrning shotiga pul tushirib berishdi. Chunki teatrda tadbir bo'lyapti, pulni to'lash kerak-ku endi. Men perechisleniyamdan pul tushirib, shuning uchun shuni hisobiga biletni tekinga tarqatdim. Va o'zim tayyorgarlik qilib, men Namangan farzandiman deb nomlangan birinchi yakkaxon konsertimni qildim. Va bilasizmi, shunaqangi o'sha disklarda ham ketdi-yu, lekin asosan Telegramlarda, masalan, YouTube'larda, internetda shunaqangi shu konsertim tarqab ketdi-ki, boshqa joylardan xizmatlarga ham, masalan, vodiyda turib, vohalardan xizmatlar ko'paydi. Toshkent viloyatlaridan menga nisbatan talab ko'paydi. Keyingi yiliga kulmagan qolmasin deb nomlab qildik-da, haligindan ilhomlanib, Orimjon Sultonov qildik. Keyingi yiliga keyin pullik qilib qildik. 5 kun qilgan konsertimiz 7 kun bo'ldi. 7 kun anslag bisi bilan bo'ldi. Endi bu yilga yana rejamiz bor, xudo xolasa. Kim bilsin, balki 5 kundir, balki 10 kundir, bilmayman. Asosiysi men hozir uni meni o'ylantirayotgan narsa, bu yilga konsertni o'ynayotgan narsa, uni reklamasi ham emas, uni necha kun bo'lishi ham emas. Dasturi o'ylantiryapti meni. Dastur zo'r bo'lsa, dastur yaxshi bo'lsa, o'zi tomoshabin kelaverar ekan. Shu narsani o'zim his qildim-da. Kim qanday daromad oladi? Kim nimadan foyda oladi? Magazinchilar sotganiga oladi, mashinniklar otganiga oladi. Chirurglar kesganiga oladi, drillchilar teshganiga oladi. Buldozer surganiga oladi, bokschi urganiga oladi. Novvoy yopganiga oladi, folbin topganiga oladi. Mana endi kulmagan qolmasin biri bo'lgandan keyin Toshkentdan Turkiston saroyidan qilaylik degan taklifni poytaxtni o'zidan keyin chiqishdi menga. O'sha men borganimdan menga eshigini yopganlar demayman, lekin menga quloq solmaganlar, meni eshitishni xohlamaganlar emas ular. Ular bilan keyin muomala qilganim yo'q. Umuman boshqa toifalar chiqdi. Hozir kundagi do'stlarimiz Iskandar aka shu konsertingizni qilsak, qayerda? Turkistonda. Birinchisini Turkistonda qilsak, keyingisini keyingi xalqlar do'stligida qilarmiz. Turkistonda bir ispitatorni bir sinov qilib bir qilaylik Iskandar aka. Faqat bitta sharti bilan. Biz bilan ishlaysiz bundan keyin. Faqat biz bilan aka. Sizdan repertuar, sizdan dastur tayyorlash xolos, tashkiliy ish hammasi bizga. Deb mana endi imkoniyat chiqdi. Men oldin ham shu dasturlarim bilan odamlarni kuldira olardim, lekin e'tibor yo'q edi. Menga qaraydigan nigoh, meni eshitadigan quloq, menga ishonadigan inson yo'q edi. Gapi ochig'i. Endi nima qilish kerak? Ishonmayapti, qaramayapti deb bo'lmaydi-ku. Demak, qaratish kerak. Demak, e'tiborni qozonish kerak. Shuning uchun men ona shahrimga qaytdim. Menga ona shahrimda imkoniyat ko'p. Menga qaraydiganlar, meni biladiganlar, meni imtiyozimni biladiganlar bor-da, imkoniyatimni biladiganlar bor-da endi har holda. Shuning uchun shu yerdan boshladik. Ko'rsatmasin, natija yomon bo'lmadi. Endi bu yil birdaniga masalan Xalqaro do'stlik saroyida ham kuzga borib qilsak bo'ladi. Shunday qilaylik degan taklif bormi? Men yo'q dedim. Qilamiz Xalqaro do'stlik saroyida ham. Men hozir Xalqaro do'stlik saroyiga shoshmayapman. Balki Xalqaro do'stlik saroyida umuman qilmasman ham. Balki. Chunki
Yok, haklar, general buluşunu arzu okumagan asker askermez. Beni haklar dostluğu sarayda kanset kılış arzularımın en sultanı hesaplanadı. Haklar dostluğu sarayda kanset veriş arzularımın birinci nabatta kadardan biri hesaplanadı. Kaçan kılamız? Ben oşa haklar dostluğu sarayda layık bulganımda yine. Kaçan uzunlu layıkdı bilsem, oşanda. Sun'i, mesela hazır bana avaz okun haklar dostluğu sarayda kanset veri yaptı. Layıkdı. Ama bileti... Mesela kasada satıp getirdi şu balanı. Bu kandayı baht bilesin mi? Realizasyon kılıp, hepsi durup taşkenatlarla biletlerini ot gezip, kimlerindir aylığından alıp, mecburi tamaşın, aşurlaştaki mecburi tamaşı bir apkırış mümkündür. Baletke, ya ki spektakilge mecburi tamaşı bir apkırış mümkündür. Lekin kızıkçıge mecburi tamaşı bir fakat ve fakat ziyonge yürüdü. Mecburi tamaşı bir benim işleri almaydı kızıkçı. Kızıkçı açılışı için, kızıkçı mezakı bir yere böyle işleri için muhabbet buluş gerek. Tomoshabinni muhabbat bo'l. Seni sevgan insonlar bilan to'lsa, seni deb kelsa, unda boshqacha ishlaysan. 5 kun konsert berdi Avaz Oxun. 5 ala kun ham to'lib toshdi. Hammasi Avaz Oxunni sevganlar keldi. Nafaqat poytaxt, aksariyati butun viloyatlardan keldi. Mana bu baxt. Mana bu baxt. Men juda havas qildim Avaz Oxunga. Qachon men ham mana shunga meni sevadiganlar ko'paysa, o'shanda berishim mumkin. Bo'lmasa bermasligim ham mumkin. Skandar aka, o'sha niyatingizga yeting ilohim. Faqat suhbat so'ngida sizga bir narsani aytib o'tmoqchiman. Muhimi konsertni qayerda berish emas. Repertuar bo'lish. Hozir zamon o'zgaryapti. 4200 ta master, masalan, bir qiziqchini Avaz Oxunni millionlab, milliardlab muxlislari bor. Sizda ham xuddi shunday. Uni mana konsert dasturi YouTube tarmoqlariga chiqyapti, Telegramda aylanyapti yoki disklar bo'lib sotilyapti. Muhimi aytadigan gap pishiq bo'lsa, satiraga boy, yumorga boy bo'lsa, u o'z tomoshabinni topib ketaveradi. Gap tomoshabinda emas. Bilasizmi, mana shu borada men ozna qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. Menimda ko'ynimni to'q qiladigan bitta narsa bor-da. Avvalo meni 100% to'ng ko'nglimni to'qiladigan bir narsa bor, to'g'risini aytaman. Men aytamanki, unday-bunday bo'lsa-chi, unday-bunday bo'lsa-chi, xotinim ham aytadi, dadasi bundoq bo'lsa, "Hey, meni Robbim bor" deyman. Kimdir meni dadam bor, meni hokim tog'amsi bor, ishonadi-ku endi. Xuddi shunsinga ishonadi, roy, men aytamanki, meni Robbim bor. O'sha ish bo'lmasa, unda ham Robbim bor, demak yaxshilikka bo'pti bu. Shuning uchun mana birinchi o'rinda ko'nglimni to'qligi, meni Robbim bor. Keyin masalan bu dunyolikka o'tadigan bo'lsak, meni hozir ishonchli zo'r hamkorlarim bor. Ya'ni meni badiiy rahbarim bor, Bahriddin Asror. Bilasiz, u hamma qiziqishida ham yo'q. Buni oylikka ham men sizga oylik pul to'layman deb ham ishlatib bo'lmaydi. O'zi yo'q, yo'q hisobda bitta chiqib qolgan, uni ham Xudo menga beribdi, qarang. Ya'ni kim? Tinimsiz men uchun izlanadigan tinimsiz kitob o'qiydigan. Bitmanga bitta g'oya kelib qolsa, kechasi 2:30 3 da ham telefon qilaman. Mana badiiy rahbarim bor. Bahriddin Asror. Va meni yana bitta sherigim bor, yana aytayapman. Orimjon Sultonov. Meni qo'llab-quvvatlab turadigan. Ey, zo'r g'oya bor. Bilasizmi, men uchun ishlaydigan. Shuni siz ayting, shu sizda zo'r chiqadi. Men uchun qidirib topib keladi deng. Bu qandoq baxt men uchun ishlashligi. Shuning uchun avvalo hamkorlarim, ruschasiga partnyorlarim dedik-ku. Partnyorlarim Xudo berib qo'yibdimi? Demak, ertangi kunda Xudo hozir ziyodasini o'zi beradi. Bor. Ilohim, aytganingiz kelsin. Bugungi suhbat bir so'z bilan aytaman, ma'nodor suhbat uchun sizga tashakkur. Oldi qochdi gaplardan yiroq va hayot haqiqati o'zida yashiringan suhbat bo'ldi nazarimda. Buni ushbu suhbatni ko'rgan tomoshabin o'ziga tegishli xulosani chiqazib oladi degan umiddamiz. Sizga bugungi tashrif uchun tashakkur. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Muxlislar uchun ijod qilishdan charchamang. Salomat bo'ling.